4-nji городской больница шахар Toshkent shahar bolnitsasi urganlar reanimatsiya. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda shifoxonada bola kaltaklanganligi aytilmoqda. Sarlavhasi ostida video lavha tarqaldi. Ma'lum bo'lishicha, voqea Toshkent shahar 4-sonli bolalar klinik shifoxonasida sodir bo'lgan. Biz holatga aniqlik kiritish uchun aynan o'sha shifoxonaga yetib keldik. O'sha kuni bola 4-shahar bolalar klinik shifoxonasidagi aynan mana shu reanimatsiya bo'limidagi aynan mana bu kravatda yotgan va bu yerda davolanayotgan bolaga tibbiy xizmat ko'rsatayotgan shifoxona xodimlarining ish jarayoni aynan mana bu kameraga tushib qolgan. Surishtiruvlarimiz davomida ma'lum bo'lishicha, joriy yilning 14-dekabr kuni soat 1:30lar atrofida 2 yoshli bolani tana harorati balandligi uchun ota-onasi tomonidan shifoxonaga olib kelingan. Bir kun davomida ko'rsatilgan tibbiy xizmatga qaramay bemorning ahvoli yaxshilanmagan va bola reanimatsiya bo'limiga o'tkazilgan. Lekin farzandiga ko'rsatilayotgan tibbiy yordamdan ko'ngli to'lmagan ota-ona bolaning ahvoli og'irlashganiga shifokorlarni aybdor deb bilishgan. Bu gaplar qanchalik haqiqatga yaqin, chindan ham bolaga nisbatan shifoxona xodimlari yomon munosabatda bo'lganmidi? Uyida talvasa sindromi bo'lgan, shaytonlash. Reanimatsiyaga oldik biz bolani. Bir kecha reanimatsiyada, bir kecha bo'limda yotdi. 2 kecha bor yo'g'i. 16-da 10-lada уже tilxat yozib olib ketishdi. Buni nevropatologlarimizni ishemik insultni baholadik. Shu bilan otalari tilxat yozdilar, sizlarga davoim yo'q dedilar, biz aytdik, o'zimizni qarab beramiz desak ham xolashmadi bizga yotish. Kasal bemori ammasi tomonidan tarqatilgan ekan. Kasalning onasi bilan biz gaplashgan o'zida ularni bundan xabari bo'lmagan. Shifokorlarga tuhmat bo'lgan bu narsa. To'g'risini aytish kerak. Qandoq qilib shu 2 yoshga to'lmagan bola banitsaga shifoxonaga shifo izlab topib keladi-de, shifokorlar tomonidan kaltaklanishi mumkin. Bu to'g'ri kelmaydigan mantiq bu-de. Endi bu aqlga sig'maydigan tuhmat bo'lgan. Biz shifokorlardan reanimatsiya bo'limidagi kameraga tushib qolgan video tasvirlarini so'raganimizda, ular hech ikkilanmay taqdim qilishdi va bu yozuvlarda ijtimoiy tarmoqlarda aytilgan holat yo'qligiga amin bo'ldik. Shundan keyin biz bolaning otasi bilan bog'landik. Yo'q, kaltaklanmagan. A, unda nimaga video lavha tarqaldi, internetga kim qo'yib yubordi buni? Maqsad nima edi? Uni yuzidagi qanaqa barmoq izlarini ko'rib, kaltaklanganmi degan taxmin qilgan. U amma ijtimoiy tarmoqlarga qanaqadir ketib qolgan. Ayni holat bo'yicha Toshkent shahar sog'liqni saqlash bosh boshqarmasi o'zining Telegram saytida rasmiy munosabat bildirdi. Bunga ko'ra, davolash jarayonida kichik yoshli bemorni urish yoki unga nisbatan kuch ishlatish holatlari o'z tasdig'ini topmagan.